Je grave les images de souvenirs lointains, beauté de paysage enflamme mon destin, des airs d'autrefois déclinaient les saisons, aux innombrables voix ont écrit ma chanson. Sovg'alarim qaytarib ketdi alvido deya. Arzimagan bahona va mayda chuyda sabab. Bilganingni qildi, men ham undamadim qil deya. Ichildi qancha sharob, buzildi qancha saf. So'radi tinch qo'yishim, qilmang dedi qo'ng'iroq. Zardalari yuragimni kemirgandan kemirdi. Ketsang ketaver, qorangni ko'rmay dedim u biroq. Bir haftada yo'q gulimni o'rni juda bilindi. Chidolmadim, oxir unga qildim qo'ng'iroq yana. Lekin raqami negadir bu safar o'chiq edi. Kecha bir butun sevishgan, orasi yiroq ana. Jahl ustida degandim, oramiz ochiq endi. Oxirgi paytlar u ham uzoqlashardi mendan. Zarda qilib arazlashi yuragimni qon qildi. Boshqa gaplashmayman desa, bilganingni qil debman. Xullas, arzimas narsalar sevgini vayron qildi. Grave les images de souvenirs lointains, beauté de paysage enflamme mon destin, les airs d'autrefois déclinaient les saisons, aux innombrables voix ont écrit ma chanson. Ko'p bora bordim uni ko'chasiga ko'rgani. Ko'rishib gaplashib olay, unga nima bo'ldi deb. Lekin uni topolmasdan qaytib keldim har gali. Oxir ko'nika boshladim, nima bo'lsa bo'ldi deb. Bermadi biror xabar, bermadi biror sado. Qo'ng'iroq qilib tusholmadim eski raqamiga ham. O'tib ketdi 2 yil ham, sabrim ham bo'lib ado. Uni unutgandim oxir, taqdirimga berib tan. Jazirama yoz faslida do'stlarim berdi taklif. Toqqa chiqib dam olamiz, qizlar ham gaplashilgan. Mazza qilib dam olamiz, o'sha yerda bo'lar gref. Bu taklif hammaga yoqib, hamma xo'p deb qo'shilgan. Safar kuni bir ish bilan ushlanib qoldim ammo. Tushlik bo'lmay ortinglardan yetib olaman deb kelishdim. Ishim ham tez hal bo'lib, borayin deb vaqtliroq. Bitta taksi gaplashib, men ham yo'lga tushdim. Yetib borib hamma bilan bir-bir ko'rishib chiqib, uchta qizga tushdi oxir nigohim, hayratda qotib. Eski sevgilimni ko'rdim ikki fohisha ichida. U ham men kabi hayrona turardi menga boqib. Nima qilarim bilmadim, o'tmishga ketdi xayol. Yuragim tez-tez urardi, tilga kelmay bitta so'z. U ham qo'rquv aralash turar edi qolib lol. Do'stlarim hazillaridan o'zimga keldim biroz. Achindim unga ozroq, lekin bildirganim yo'q. Ahvoling shu ekan u, shu ahvolda qolaver. Ishingni qil angraymasdan, ko'ngling bo'laversin to'q. Iflos qo'lingni tekkizman, bular bilan yotaver. Bir paytlar axtarib ko'changdan izlagan mehring endi sariq chaqaga tanangni sotib olaman. Hatto o'zim tutmagandim, esingdami qo'llaring? Xullas, gapirsa gap ko'p, men basseynda bo'laman.